Bugungi murojaatim O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, sizdan bitta iltimos. O'zbekiston xalqiga yordam berib yuboring ozgina. Tashqi ishlar vazirligiga ham, posolstvoga ham to'g'risini aytaman, insoflaring yo'q ekan sizlarda. Xullas, sizga pulni berdi. 100 ming. Siz rasvitsga yozib berib, o'z qo'l qo'yib oldingiz. Albatta. Endi men shu bir narsaga tushunmadimki, xo'p, siz pulni oldingiz, shu pul yetarlicha uyga yuborishga. Nima uchun siz konsulstvoga murojaat qildingiz? Bu to'qmat yomon narsada, to'qmat juda yomon narsa. Shunaqa qilib mani to'qmat qilishyapti. O'shanga men Igor Nikolaevich oldiga bordim, tushuntirdim, Igor Nikolaevich O'zbekistonda dedim, mani shunaqa to'qmat qilishyapti dedim. Sizlar o'zlaringni kechirasizlar-u, rasman xalq oldida shunchalik past ko'rdilaring, xalq oldida mani mashinik qilib ko'rsatdilaring, yana tushunishimga qaraganda daje akasi basamdi chiqibsizlar. Men shuni aytaman. Sizlar kurtlaringni bekitish uchun prezidentimiz O'zbekiston prezidentini oldida kurtlaringni bekitish uchun kelishgan holda mani O'zbekistonda tipa o'g'ri mashinik qilib chiqaribsizlar. Agarda xudo xolasa inshaalloh nasib qilsa yurt boshimiz agar eshitsa Shavkat Mirziyoyev eshitsa o'ylayman sizlar bilan boshqacha gaplashadi. Shuni bilib o'ylab bir jonga bir o'lim. Agar mani o'lim bilan qo'rqitadigan bo'lsa ham o'ldiringlar. Shuni men mashinikka kelganman. U pulni olib ishlatyapman ekan, kelinimga bermayapman ekan. Sizlar o'ylayapsizlarmi? Kalalaring bormi sizlarda? Agar sizlar xalq sevmasalar, O'zbekiston sevmasalar, prima aytinglar. Xolos bizga kreslo kerakdi. Hurmatli Barotov. Usmon Barotov, siz Vodiyda tug'ilib, Vodiyda katta bo'lib Andijonda, lekin Vodiyda Vodiyli erkaklar qanaqa mushkul emlimagan ekansiz. Shuncha yil katta bo'lgan ekansiz-u, bir haqiqiy erkaklik nimaligini bilmagan ekansiz. Gapirgan gapingizni qarang, spektakl o'ynayaptimi? Biz Allohdan qo'rqamiz, spektakl o'ynagani. Siz kollej ishlatyapsizmi? Ijroqonda men quruq korrupkani ko'tarib reklama qilamanmi sizga? Men O'zbekiston, o'zimni O'zbekistonimga tosh otaman. Prezidentga murojaat qilishim sababi yetta ne to'g'ri narsa. O'zbek xalqiga umuman yordam berishmayapti bular. Umuman yordam berishmayapti o'zbek xalqiga. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Mar Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ko'pinglar xabaringizlar bor. YouTube o'zimni kanalimga prezidentga murojaat degan videorolik chiqardim. Million prosmotr bo'ldi. Juda ham ko'p SMI, sotsiyetlar bu videoni muhokama qilishyapti. Kimdir boshqa tarafdan gapirsa, kimdir boshqa tarafdan gapirishyapti. Xullas, savollar juda ham ko'p. Bahodir aka, Sankt-Peterburgdalar. Assalomu alaykum, qo'zg'amoqsiz, sizni yuzingizdan eshitamiz. Yaxshimisiz aka? Xudoga shukr. Eng birinchi sizga savolim, aka shu hammasi haqida o'z boshidan gapirib bersangiz, kimsiz? Qanday bu voqealar yuz berdi? Shu hammasini o'z og'zidan eshitsak. Birinchi o'rinda katta rahmat sizga. Mana shu chiqargan murojaatimni prezidentga qilgan murojaatimni siz oliy darajaga chiqardingiz. Bu ko'rsatuvni faqat O'zbekiston emas, faqat Rossiya emas, butun dunyo ko'rdi. Dunyo ko'rdi, kommentariyalar yozishdi. Men o'zim haqimda gapirgan bo'lsam, men Farg'onadan bo'laman. Farg'onaning Chimyon posyolkasidan. 1978 yilda tug'ilganman. Endi ukam deyapsiz-ku, mana ukangiz Rossiyaga kelishiga nima sabab bo'ldi? Ukam Rossiyaga kelishi sabab, birinchidan ukam noyabrdan 2018 yilda uchib keldi. Buni sababi oilasi bilan birga maslahat qilgan holda Farg'onada. Ularni bir xonali kvartirasi bo'lgan. Shu bir xonali kvartirani ikki xona qilish niyatida hamda o'g'liga to'y qilish. Mahallaga osh berish niyatida. Keluvdi Moskvaga ishlagani tomdan yiqilib dunyodan ko'z yumdi ukam. 5-yanvar kuni 2018 yil. Shu bilan ukamni o'tgani haqida bizga O'zbekistonda telefon qilishdi. Biz bilganimiz yo'q, Moskvada turib. Ukam yiqilganda yondagi sherigi ukam telefonini olib, birinchi o'rinda xotinga telefon qilgan. Kontaktdan ko'rgan, Farg'onaga telefon qilgan. Farg'ondan turib bizga telefon qilishgan. Biz bir ishlasam bilganimiz yo'q, biz o'zimiz hayron bo'ldik. Mavzu shitdim. Opam do'otib yig'lab, menga telefon qilyapti. Telefonlasam opam do'otib yig'lab, tezda yetib kelgin. Ota bexolam o'g'li dunyodan ko'z yumibdi dedi. Shitni shunday tashladimda keldim. Opamni oldim. Ukam yashash joyiga bordik. Moskvaga 1905 yil metro doldagi. Bordik. Shu bilan yetta o'zida yashaydigan bola chiqdi bizning yonimizga, kutib oldi bizni. Bizdan mashinaga o'tirdi. Ukam yiqilib dunyodan ko'z yumgan joyiga olib bordi bizni. Yetkazib bordik mashinada. Bosak
3 ay yotibdi. Uzoqdan o'sha mashinadagi yetib kelyapmiz, ko'ryapmiz, shu 3 ay yotibdi. Lentalar o'ralgan, bir tomoniga kamaz qo'yishgan. Bir tomonda politsiyalar turibdi. Opam shunday yugurib tushdi, do'p yig'layapti. Mana bu to roldan tushdimda politsiyalar oldiga bordim. Iltimos, meni ukamni ko'ray deyapman. Desam ular qo'shmayapti. Iltimos, meni ukam desam unashmadi. Agar ukam bo'lsa, men senga o'zim pasportni ko'rsataman dedi. Ukam bo'lsa, значит, tanib olasan pasportni dedi. Xo'p, mayli dedim. Pasportni ko'rsatdi, haqiqatan ukam mana. Ukam lekin uniga qo'shmadi. Aytdiki, murta odam keladi, olib ketgani. A shunda ukamni bemalol ko'rasan. Haqiqatan murta odam keldi, ko'rsatishdi menga ukamni. Shu bilan mashinaga yuklashdi. Bizga aytdiki, politsiyaskiy uchastkaga borgin dedi. O'sha yerda yiqilganda yonida bo'lgan bolalar o'sha yerda dedi. I xo'jayinlar ham o'sha yerda bo'lish kerak dedi. Hamsizni, kimsizni olib borayotgan insonlarni ham gaplashasan. Dokument, pasportlarni qatta olishini, hammasini o'sha odamdan gaplashasan. Shundan rahmat aytdim politsiyaskiylarga, shu bilan bordik o'sha yerga, uchastkaga bordik, kirdik. Haqiqatan o'sha yondagi bolalar, qirg'izistonlik bolalar, tojikistonlik, o'zbek bolalar yonida ekan. Birga ishlashadi. Shunday kirdim, ular yonimga kelishdi. Sen akasimisan dedi. Men akasiman desam, opasi, ukasi, singlisi, tamakasi, nechta bolasi bor so'rashdi. Shu haqiqatan men akasimanmi yo'qmi? Ular bilyapman, sinashyapti. Keyin aytdim, shunaqa ikkita singlisi bor dedim. Bitta akasi bor dedim. Bitta kichkina ukasi. Bir 9 yil oldin o'tib ketgan edi. Endi o'sha mening ukamda xolam o'g'li. O'tib ketgansam to'g'ri dedi. Ular bittasi yugurib ko'chaga chiqdi. Ikki qaytib kelishdi. Ikkita katta odamdan keldi. Hali odamlar yonimga keldi. Bittasining ismi Igor Nikolayevich. Bittasining ismi to'g'risi ismida yo'q. Kelishdi-da Igor Nikolayevich aytdi, "Men dedi general direktorman" dedi. Ukangiz ishlayotgan joyda. Ukam ishlayotgan joyda general direktor ekan. Aytdi, "Sen dedi bo'g'ilmasi qilmadi" dedi. "Biz qo'limizdan kelgancha yordam beramiz" dedi. Faqat bizdan kontaktda bo'lib turgan iltimosandan deyishdi. Men telefon nomerimni olishdi. Ular menga o'zining telefon nomerini berishdi. Keyin shu bilan men ketdim. Oldin boshqa politsiya chiqdi-da, selestva bilan kim shug'ullanayotgan bo'lsa, o'sha ayolni telefon nomerini berishdi menga. Shuni men o'zim prema kontaktda bo'lib, pasportda keyinchalikka o'rganib, dokumentlarini, ukamning dokumentlarini. Shu bilan men yerdan chiqdim, mashinaga o'tirdim, opalar bilan uyga olib keldim. O'zim uyga kirdim. Ertasiga telefon bo'lyapti menga. O'sha direktorda, general direktorda yordamchi telefon qilyapti menga WhatsAppdan. Bahodir deyapti, endi o'zbekchasiga aytaman, Bahodir ishxonamiz kelishgan holda deyapti, ukinga yordam 250 ming pul beramiz dedi. 250 mingni ham hammasi tushishi mumkin emas dedi, nalogi ushlanadi dedi, 210 ming pul beriladi dedi. Endi shu mana shu bir to'xtalib savol beryapsan. O'zi mana MIT beradigan informatsiyalarga qarasak, 250 ming pulni siz olib turib, ya'ni posolstvodan borib yordam so'ragansiz. Shu gaplar haqida to'xtalib o'tsangiz, yo'rni kiritsak-da shuna gaplarga. 250 ming rublni ishxonasidan borib olganmisiz? 250 ming pulni MIT gapirgan bo'yicha, bu bilmayman, tashqi ishlar vazirligi bilan posolstvoni qilgan ishmi, men bilmadim, bu quruq tuhmat. 250 ming pulni men olganim yo'q. 250 ming pulni beradi deb obishat qilishgan menga. Igor Nikolayevich ham generalni deysiz. Костин Игорь Николаевич, Игорь Николаевич замия, менге обещат қылышкан, берілді. Жо, сіз қол қойған екенсіз, расписка беріп, қол қойып оған екенсіз. Мен шу нәрсені айтып, йорқты көтерген деп. Игорь Николаевич менге өз чөнтегінен 100 мың рубль берген. Қане өзінің чөнтегінен? Өзінің чөнтегінен хақиқи ярдам. Ярдам, хақиқи ярдам. Чүнки, егер 200 мың күтеді болса, одан бір айтқанша уақыт өтеді деген менге. Перевод қылғанша, пулды түсіргенше. Оша организациядан пока үкемге өткізгенше, біреу өтіп кетеді деген. Хақиқаттан біреу өтті. Өзінің чөнтегінен нақт менге шақырды да, келді де, мен бордым, сұрады, қанша пул кетер екен. Мен айттым, Игорь Николаевич дедім, ритуальный компания дедім, жөнатыс үшін 100 мыңгаша пул кетеді деді. Агар да хохласаңыз дедім, мен прямо айттым Игорь Николаевичке. Агар ilojingiz bo'lsa, o'sha 100 mingni bersangiz, ilojingiz bo'lsa, 100 mingni bersangiz, men o'zim harakat qilib ukamni jo'nataman,
pul ortib qolsa, men uydilarga jo'natamiz desam, Igor Nikolaevich yo'q demadi. Xullas sizga pulni berdi. 100 ming. Siz rasvizga yozib berib, o'z qo'l qo'yib oldingiz. Endi men shu bir narsaga tushunmadimki, xo'p, siz pulni oldingiz, shu pul yetarlicha uyga yuborishga. Nima uchun siz konsulsiyaga murojaat qildingiz? Buning sababi nima? 9-yanvar kuni 9-yanvar 2018-yil kuni qo'limga Igor Nikolaevich pulni berdi. Уже мен уверенмін, қолымда пул бар. Бемалол самолетпен ham gaplashsam bo'ladi, tovut bilan ham, mashina, bu hamma yo'lda qilsam bo'ladi, bemalol. 9-yanvar kuni pulni oldim, kechki. 10-yanvar kuni turdim o'rnimdan. Shu bilan harakat qildim, telefon qilishga. Birinchi o'rinda havo yo'liga qilsam, havo yo'llari o'sha kuni yo'q ekan, O'zbekistonga, Farg'onaga. Ural sim bor ekan. Урал авиакомпания Урал Уралсип или как-то Уральская авиалиния. Чего? Что айттым, шунака Фарғонага жөнөтүшүм керек экен десем, килосуга груз 200 ни килосуга 59 рубльдан айтты. 59 рубль. 59 рубль килосуга. А коробка менен бирге үкөмө общий весы 100 кило чыкты. Бу хисаплайынки 6000 рубль. 6000 округлисть кылса 6000 рубль. 6000 рубль болду. А мен оша резко үлгүмадым үкөм очып кеткени. Үлгүмадым, менге морг бермеди үкөм. Бермегенден кийин 10-число күнү мен иложи жок хава жолго телефон кылдым. Кылып билдим качан Фарғонага самолет борлугун. Айтышты 11-чи күнү бор деди, лекин Намангонго дешти. Намангонго груз 218 миң рубль болот дешти менге. Өзбекстан хава жолдору. Өзбекстан хава жолдору груз алган деп. Нема айттым, шу илож жоқмы, орзоғы, груздевесті, шынақа әке, ордам керейдісі. Оз масанге телефон номерін беремен деді, гепләші самынды. Телефон номерді берді, телефон құлеппен. О, одама агент әкен, агент. Өлер Таджикистан лей, лекен Өзбекистан хавай өліді, грузовай делді шешір әкен. О, айтты, бұқадыр деді, сәнге деді, кем айтты 18 мен деді, мана сіздан олдың кеу, сіздің номерді берген одам десам. Онда деді, тоқтат құрды, масанге осы перезвонит қыламан деді. Шүнде 5 минут алып маңге перезвонит қылды, Бақадыр деді, 14 ярым мен бересен, и плюс 1 ярым мен. 16 менге тоқталды, машу нарх. 16 менге. Кейін мен ұбаладан сұрадым, шу, ман прямой бір отарсан кеппесем болады ма дедім? Прямой кеді. Дедім, саңын үшін прямой кеплеш үшін деді, хава юлларына официал сайтыға кірген деді, телефон номерлер бор деді. Ашыларға телефон қысын, әлбір саңге прямой номерні береді, омалай бор деді, прямой. Кейін мен телефон қылдым, ўша хава юлларыға, там Москвада, Тверская улица, номер дома есімде жоқ, ашатта офисі бар екен. Телефон қылсам, бітті қызы қолды трубканы. Айттым, шу грузовой отделді десем, үйім агентлер номерін бермоқшы еді, айттым, йо, агентлер керек басын, менге прямойға керек дедім. Прямойға берселәрін телефон номерін дедім, менге әплесам да, чтобы... Груз 200-ні мен де орзонға жүрінсен десем, кейін, хақаттан ұ айол берді, прямойға номерін дедім, бітті еркек ішінің номерін берді, әлек әкеге телефон қылсам, оға кәйтті, мен бұл үшінен шоғырламаймын деді, хақаттан начальнерге. Мен шоғырламаймын, агентлерге әкілесен деді. Үйем, Али Болланың номерін береді. Мен енді ұрыс тұрды әкілесті, бұл извинсі, пожалуйста, деп, янада болмыш деп. Мен сізге прямой телефон қылып бәді, чүнкі үшті ұнақ түшіру берішті. Илоджи бұлса, дысам, біз сәнге нақ түшірмейміз деді. Әгер нақ түшіріш тоғыласен деді, Ташкенге бор деді. Ташкенге борасан деді, ұшытты гәпләшесан деді, главныйымыз ұшытты деді. И ұшылар нақ түшіру берса деді, келіп мәді деді, мәсі сәнге ұшы, жүнат береміз ұшы, түшкен арқ келді. Мән ұшы құрсатуым сүйімкімді ем, ұшы олдың кеді айтық әндім, әгер де, мәні үкен бәтті өліп өткен болса, мұрты өткен болса, мән қанде Ташкенге борып, шу үкен оп кетіш үшін, нарқаны түшір берілерді сұраймын. 18 мен рубль пулды айтышты, нақты біз түшір алмаймыз, башлыққа борышы, Ташкенге борып, мұражат қыласан дейшті. Мән Москвада болсам, үкен бәтті өліп өткен болса, мұрты өткен болса, қанде борып, мән Ташкенге мұражат қыламын. Деме айтық, бәрі-бір бір нәрсеге түшінмадым да қараң екен. Сізді пул бор, деме, пулыңыз бор. Консулствага борып, посольствага борып, мұражат қылғызды сабабы. Бұл біріншісі. Пул бор сізді, 100 мың берілген. Неме үшін мұражат қылғансыз? Ва
nima uchun misol arzonroq narxnavo bilan talashgansiz? Pul bor-ku, olib yuborsangiz bo'lmardim bular. Bularni olib yuborsam bo'lardi, men chunki pul bor, o'zimga beraman. Просто keyin mash odamdan keyin mana главный xo'jayindan keyin men qaytadan bo'lagi telefon qildim, Gurzov aytildi. Agentga telefon qildim. Shu aytdim, xo'jayinga telefon qilgani ham. Buni ham aytdim, aytsam, Bahodir dedi. Самый лучший деди, вариант деди, посольство кирген деди. Посольство деди, санге ордан бериш ора деди. Намаге сен бизде Тожикистонда бесплатно деди, жонатыш деди. Бесплатно, сиздерде эң болуш керек Өзбекстанда. Груз 200 юборуш бесплатно. Груз 200 бесплатно юборуш деди. Тожикистонге. Тожикистонге. Кыргызстанда бир мейманы бар, лекин Тожикистонда 100% айтты. Тожикистон фукуралары, да, Тожикистон фукуралары. Кейин сан кирген деди. Ашетте деди, санге деди, ордан бериш оралары керек деди. То есть бепул. Бепул. Нет, ман maslahat endi u odam menga maslahat beryapti. Mana hali nima deydi, chiqmagan jondan umidda. Men bordim posolstvoga, O'zbekiston posolstvosiga. Kirdim, atam ahramlar o'tib turibdi. Ahramlarga aytdim, assalomu alaykum akajonlar dedim, shunaqa hukm o'tib qoluvdi dedim. Qat gapirishsa qilsam bo'ladi desam, keling dedim, pasportingizni bering dedi, DPS yozishdi. Ichkari kirasiz dedi, ichkaridan ahram bor dedi. Ahramga aytsangiz dedi, sizni bez ochir qo'yib yuboradi dedi. Shu bilan ichkariga kirsam haqiqatdan bitta ahran turibdi. Ali ahranga aytdim, assalomu alaykum aka dedim, shunaqa bo'ldi desam, to'xtab turing dedim-da, ichkariga kirib ketdi omali. U bola kirib chiqib ketdi, chiqib keldi yonimga. Turing matga turing dedi, hozir chiqadi, sizni qabul qiladi dedi. Biz uchun qabul qiladi dedi. Keyin haqiqatdan bitta odam chiqdi. Men tomonga qarab ham qo'ymadi. Ali ahranim turibdi yonimda, men menga bag'da o'chirib turibdi, bir 6 ta odamni o'chirib turibdi. Men menga turibman, baqa qarab. Ali ahranik turibdi. Ali akaga aytishga harakat qilyapti, mani degisi kelyapti, Ali nima ham pasola. Как будто специально, bilasizmi, специально, qaragisi kelmayapti menga. Специально bunday qaragisi kelmayapti. Haligi harakat qilyapti, menga nima qilyapti? Teskari qarab olyapti. Keyin oxiri Ali ahran aytdi. Aka dedi, mana bo'ladi dedi. Mana bo'ladi dedi. Ani menga qaradi, shumi dedi, и всё. Yana haligi bemalol shoshilmasdan suhbatlashib hali uzoq-uzoq suhbatlashdi har bittasi bilan. Suhbatlashib, sekin bitta-bitta qo'yib yubordi, bitta-bitta qo'yib yubordi. O'sha oxirgisi bola keldi. Ahram menga manga qaratdi, uka dedi, anaqa turing dedi, iltimos dedi. Chota sizni qabul qilmayapti dedi. Mani o'sha o'chirga qo'yib qo'ydi. O'sha boladan keyin mani qo'yib qo'ydi. Keyin hali bola bilan ham suhbatlashdi, zagran pasport haqida. Shu bilan u bola ketdi. Menga nima kerak sanga dedi. Assalomu alaykum akajon dedim. Shunaqa ukam dedim, o'tib qoldi dedim. Quliga pachka dokumentni berdim. Shu hamma spravkalarni berdim. Qanaqa spravkalar? Spravka ZAGSdan yurganlik haqida, svedetelstvo nima deydi, svedetelstvo smerti. Ага. А смерти keyin общий что qog'oz mana shunaqa qo'lim dedi. Shuncha spravka qo'lim dedi. Qayerdan oldi spravkalarni? Bittasini NPC'dan qildirdim. Ага. Birinchi Murta menga o'lgan haqida spravka berdi. Bu qog'ozdan svedetelstvo smerti. Да. U qog'ozdan men NPC'ga kirdim. Moskvada. NPC menga tipa ZAGSdan svedetelstvo o smerti qilib berdi. Shunaqa ofitsialniy takoy bumaga qilib berdi. Keyin uni olib mana oxirgisi bilasizmi qanaqa, что за границаga jo'natayotganingizda, что o'lgan odam qanaqadir болезнь yo'q unda, hech qanaqa virus yo'q deb mana shunaqa qog'oz qilib berishdi. Sam pnevmostansiya. Да, да, сам пневмостансиya. Да, да. Shunaqa. Ularga berdi. Hamma qog'ozni qo'liga berdim. Ali aka bunday qaradi-da, chiqib ketib ketdi-da, qog'oz shunday qo'limga berib turib. Menda vizitka olyapti-da qo'ldan, men senga telefon nomer beraman dedi. Такой shunaqa tonim gapiryapti men bilan. Hali sansirab gaplashyapti-da men bilan. Sansirab shunaqa tonim gaplashyapti, senga telefon nomer beraman, senga shular yordam beriladi xolos beryapti-da. Men ham bunday qaram. Qanaqa vizitka edi u? U ritualni kompaniyani vizitkasi, ritual. Tushunarli. Ölülar jo'natadigan ritualni vizitkasi. Men aytdim, aka dedim, ritualarda dedim, ko'p bilan gaplashdim dedim, ko'pini ko'rdim dedim. Ular mendan ko'p pul so'rashyapti dedim. Shu bespotni qilib berishadimi desam, senga hozir kim bespotni chiqib beradi deyapti. Bespotni qiladigan odamni o'zi yo'q dedi. Dedi-da, men gapirilganim yo'q, telefon jirinladi, trubkani shunday ko'tardi dedi. Kim bilan gaplashdi, shunday ichkariga qaratdi, teskari qaratdi, kirib ketdi ichkariga. Ya'ni shu urg'u berayotgan insonni ism, familiyasini bilasizmi? Yo'q, men ko'rsatmayman, ko'rsatib berishim mumkin, agar ko'rsam.
sınıf familiyasını bilmeyim doğrusu. Ben o vaxtda şuna kadar da durdum ki, sınıf familiyasını mende konkret soruş ki, doğru sorum hep bana sınıf familiyasını. Не дает его, да, русский этикен, да. И ман сізге айтып отырып келдім. Демек, құжаттар сіз көрсеттіңіз? Да, құжаттар көрсеттім. Ман айтмақ үшін маған кейін, неге кірдім посольствоға. Мақсадым. Агер посольство. Груз 200 ді, яғни үкемі, жүнат органы, ордан берсе, бепул. Бітті қоғыз қылып, ана қоғыз, бұры пұрсаттысан, аэропортке. Ашы груз 200 ді, бесплатын саңа жүнат жібереді. Деген мақсатты кірудім. Agar ular yordam berib borsa, o'sha beradigan 16 ming pulim qava yo'lga ketmaydi, qoladi. Ну, ekonomit qilardim-da men 16 ming. Qolgan pullarga qo'shib turib, videolarga jo'natib yuborardim. Chunki endi ukamdan hech qanaqa pul bormaydi. Ukamdan ota-onasiga, oilasiga hech qanaqa yordam bormaydi. Bo'ldi, ukam yo'q bu dunyoda. Mana shu pulni ekonomika qilib turib Şu oylasiga jo'natib bermoqchi edim. Albatta bular bo'lsa, posolstvo. Shuni teskari qaradi, kirib ketdi. Hali nima dedi? Biz o'zbeklarda bilmayman, odam qatorida ko'rishmaydi bir bo'lsa. O'zbek xalqini umuman odam qatorida ko'rishmaydi bular. Shundan chiqdim, işte ichimga hech narsa yana axanda oldiga bordim-da, akadim, sizga rahmat aytdim, o'zi nima keldim mana bu qaldi. Shuncha turdim-da, bu to'lqoy qolgandim. Zor so'rab akadan, axamdan chiqib, mashinaga o'tirib ketdim. Shu qilingan muomala sizga yoqmaganligi uchun siz prezidentga murojaat qildingiz. Shu murojaatingiz haqida gapirsangiz. Prezidentga murojaat qilishim sababi, yetta ne to'ka muomala. O'zbek xalqiga umuman yordam berishmayapti bular. Umuman yordam berishmayapti o'zbek xalqiga. Nimaga? Men birinchi aytaman. Men ukamni jo'natgan vaqtimda Osha agent bilan gaplashib o'tirdi-da, pak u dokument qilyapti, gaplashib o'tirdi. Osha agent aytayapti. Bir oyda 50 ta 60 ta uylar uchadi O'zbekistonda har xil rayoniga. Shu havo yo'llarining o'zida yana nechta aviakompaniyalar bor, Moskvaning qancha oblastlari bor. Bu aviakompaniyani aytayapti. Bunda shar poyezdda berishvoryapti, mashinalarda olib ketishyapti, avtobuslarda olib ketishyapti. Nimaga? Chunki qiynalganda. Pul topish olmayapti, qarindosh urug'ini jo'natgan. Shuning uchun mashinalarda gruz qilib turib, bildirmasdan berishvoryapti. Vaditlarni soqib uchun ham olib ketishyapti ularni. O'shaning uchun men prezidentga прямое обращение qildimki, чтобы yordam bering o'zbek xalqiga deganim sababki, men o'zim o'ylamadim, men xalq uchun gapirdim. Va u vaqtda men o'sha gapirgan vaqtim, o'sha biletlar qanday tayyor, men o'sha ukamni jo'natib olgan ketdim. O'zbekistonga уже всё, samolyotga уже topshirgan ketdim. Men sizga savolim. Mana shu murojaat internet tarmog'i qo'yilgandan keyin, tarqalgandan keyin sizga mana masalan MIT tarafdan yoki konsulsiya tarafdan kimdir chiqib, qanaqangi taklif berdi, yordam masalasi yoki boshqa bir odamni chiqishdimi sizga? Menga hech kim chiqqan yo'q, hech kim telefon qilgan yo'q. Menga telefon qilganlar faqat jurnalistlar bo'ldi. Oldi jurnalistlar, blogerlar boshqa posolstvo tomonidan tashqi ishlar vazirligidan hech kim yordam bergani yo'q menga. Hech kim birorta deb so'raganim yo'q, telefon qilib birorta telefonga gaplashgani yo'q. Faqat bo'ldiki menga mani aybim o'qtarishib mani mashinik qilib chiqarishdi. Qanaqa ma'noda? Ma'nosi shuki, qaqutda men o'sha ishxonasi tomonidan 250 ming berilayotgan pulni o'zimga olib, kelinga jo'natmasdan, ukamni xotiniga jo'natmasdan, men u pulni ishlatib o'rganman. 250 ming. Bu narsa 7 fevral kuni kechasi chiqyapti. Men bilishimcha 7 fevral kuni kechasi, 8 fevral уже men ko'rdim buni. Mani nima dedi? Quruq tuhmat qilishyapti mana. Просто quruq tuhmat. Ali tindaqni ichidan kiroq tortishyapti. Endi batta qarangda o'zingiz yaxshi o'ylab ko'ring. Posolstvo qiladiganini qilib qo'ydi уже. Menga aytishdi endi, aytishyaptiki pul oldi deyapti. Bir kun oldim. Haqiqatdan pul olganman bir kun oldim. 100 ming rubl. Igor Nikolaevich bergan menga. Agar Igor Nikolaevich bermaganda, men nima qilardim?
Kimdi olardım? Hop bir gün oldum bizden, bize kırışından bir gün oldum oldu diyordu basolistler. Ben bir gün kim kırıyor ben? Farkını mı? Bir gün oldun kırdın mı? Bir gün kim kırdın mı? Farkını mı? Barbar mamlam. Niye? Molada bu madde oldu. Niye? Yürü yürü oraya etme diyor. Küle. İşitme hani. Şonas brojuyla gitsen işliyordu mu? İşlese pül verdi mi? Birmadı mı? Kolesem biz bor pülo veriyoruz. Ya yordan veriyoruz. Ya yürü yürü kursatmamız. Hiç nasıl yetişmedi bence. Fakat tiski ara karattı. Bir dakika gelin numarası ki. Bence ırtı olmuş sloganı. Vizit kasını veriyordu. Şimdi karayın. Bana şonası ki, ülkem şonası ki bor tiçirişipti. Açıp böyle hakikaten fitsanı 100 bin vergiyemiz yok veripti. Yine 250 bin bir mokçımız dıptı. Bir mokçımız kaçan vergiyemiz ara anlık bas dıptı. Anlık bas. Üyem kandı bugün ki 250 bin manke bas. Ülkes ya hatanıge, ya bollarıge, ya tonasıge bir şey gerek ama bu. Sizge bir şey hakkı yok. Manke bir şey hakkı yok. Çünkü siz Rusla aklını dvayurudni akasınız. Dvay, ne tolka dvayurudni akasınız. Dvayurudni akasınız. Uzunu ülkesi gibi. Ülkesi gibi ama tabii. Ülkesi gibi mümkün müzün yani. Fakat otası gibi, onası gibi, hatun gibi, ifazlantıları gibi. Şunlar be. Şundan ben şunu kıldım ki, direktör de yoldan mısın? Ben yapayım o telefonu koyuyordu. Ben hatunu bile yapışkım geri dedi. Telefonu burada verdim. O zaman Uzbekistan'a... Ülkesi hatunu. Ülkesi hatununu, ülkesi direktörünü yoldan mısın? Zam direktörü gibi. Telefon numarını verdim. Şu da bu zaman primo yapılaştı. Primo yapılaştı. Kiyin açtı ki şu numakeri Raşot'un şut otsun dedi. Kim pasportu ZAKS kovazının cümlesinde kaldı. Uzbekistan'ın pülü borçları için mi? Uzbekistan'ın pülü borçları için. Ülkem fotoğrafı hemen yolda kıldı. Raşot'un şut otsun. Pasportunu cümlesinde. Dajlı bolla metrekalarını cümlesinde. ZAKS kovaz, pasport hemen yolda cümlesinde. Bence bana bir verdim. Bana içeriz WhatsApp cümlesinde verdim. Kim öyle maksimum hareket kılıçtı, pül doğru 30 veriyor yani. Kime gidip telefon koşuyor. Bu kadar yaptı, ilacı bulmaya pül doğru 30 işte. Ne var ki, sabah ne? Sabah Uzbekistan'a rubl pül cünatı bulmasayken. Fakat dolar, kursu, dolar cünatısı bularken, rubl bulmasayken. Transaksiyonu rubl'dan dolarla periyot kılıp taşa verirse bulmaya? Bulmasayken. Nasıl bulmasayken? Bu kadar dedi, aşı ilacı bulmaya yaptı diyordu. Olasıyla kendimiz çakıraman dedim. Bir kelip kitap bakardım. Raşot'un şut açardı atardım Sberbank'ta. Lutsuz verirse de sen, ki o kadar tamamen günü dedi, eğer sen geçen sen dedi, sen geldi, notaryustan dedi, da verin sıkı versin dedi. Biz sen 30 veririz, sen dedi, ülkenin boyları 100 verirsen pul dedi. Kulas pül polizge teydi mi? Pül kulümge teydi ofisyalne, ofisyalne. 11. Çislo günü, 11. Fevral 2019'da, manga telefon konuştu. Biz sana Raşot'un şutunu 30 var dedi. O 2 gün oldu. İki gün oldu. İki gün oldu. Pul sütüke geldi sizge. Yok, uşa niye Raşot'un şutu 230 var dedi. Ha. 2-3 günde şut inge düşüyor dedi. 12. Fevral 2019 yıl pul kolumge düştü. Kartam geri düştü. Ama hep kaç önce borgansız Özbekistan'da? Ne var? Bu kayızda. Ülke ama 11. Çislo günü taşap geldim mi? 11. Yanvar 2019'da aeroportu taşap geldim. Bir oy oldun siz Ukayzi'yi borganız, pul bana ne oldu? 250 bin değil ne oldu? 250 bin yapıldı. Yani, ülkemi 11. Çislo'da aeroportu taşadım, 12. Çislo günü çıkıp gitti. Naman gönge. Apül, şutumge 11. Fevral 2019'da cuna çıktı şutumge. 12. Fevral 2019 şutumge çıktı pül. 250 bin, nalogu şaşmadı. 250 bin. Ben sırası kelinge telefon kıldım. Kelin dedim, 250 bin geldi. Nalogu şaşmadı dedim. Kelin endi rasman batta. Şu ogan polisi mana şu 2 gün 3 gün oldu. Ogan polisi kanakan gider. Spot dalili var mı? Albatta, albatta. Ben şonasiga, ukam şonasiga bordum. Bugün voqeani aytib berdim. Igor Nikolayevichga, ogansiga. Şu Tashqi ishlar vazirligi bilan posolstvo O'zbekistonga mana Kuzru ilik kanakada nomlangan bir internet nima bor ekanda tarmoq. O'zbekistonda hamma bilar ekan uni. O'sha yerda chiqarishdi. Ahmedov Bahodir ukasining shxonasidan posolstvoga bir kun kirishidan oldin 100 ming rubl Igor Nikolayevichdan olgan. Undan keyin 250 ming Igor Nikolayevichdan olib ukasini xotiniga jo'natdimi yo'qmi hech kim bilmaydi deb yozibdi. Yani tuhmat kılışken. 250 miydi? O siyonka Uzbekistan'da çıkıyordu. 7 Fevral keçesi.
8 fevral aytadilar, men ko'ryapman u narsani. Bu to'qmat yomon narsa-da, to'qmat juda yomon narsa. Shunaqa qilib meni to'qmat qilishyapti. O'shanga men Igor Nikolaevich oldiga bordim, tushuntirdim, Igor Nikolaevich dedim, O'zbekistonda dedim, meni shunga to'qmat qilishyapti dedim. Xo'p, siz dedim, menga syomka qilib aytasizmi, shu siz pul bermagan deb aytgan, pul berganim yo'q, hali asosidagi aytgan gapingizni aytasizmi desam, men to'g'ri pul berganim yo'q dedi. Kompaniya to'g'ri sanga 250 ming o'tkazganimiz yo'q dedi. Men sanga 100 ming berdim dedi. Abdushi dedi. Shu tumdan chiqarib dedi, shu kuni jo'natib o'rishing uchun. O'zining cho'ntagidan pul berdi. O'zining cho'ntagidan berdi. O'zining cho'ntagidan shu kuni battan jo'natib, bu yerda hali markasi 40 hammasiga shu yordam bo'lsin deb aytdim sanga dedi. 250 ming berganim yo'q dedi. 11-chi sinf kuni mana menga mana shu qog'ozni berishdi, mana haqiqiy qog'oz, ofitsialni. Ekranga chiqaraman ko'rasiz. Официальный қоғоз, ана yozilgan 11 fevral kuni biz Ahmedov Bahodir Baxtiyorovichning расчётный счётiga 11 fevral 2019 yil 250 ming pul jo'natdi deb. Счётiga. А 12 fevral kuni счётimga pul tushdi. Pul tushdi. Lekin men aytmoqchimanki, bilasizmi, Tashqi ishlar vazirligiga ham, posolstvoga ham to'g'risini aytaman, insoflaring yo'q ekan sizlarda. Sizlar o'zlaringni kechirasizlar-ku, rasmani xalq oldida shunchalik past ko'rdilaring, xalq oldida meni mashinik qilib ko'rsatdilaring, yana tushunishimga qaraganda daraja akasi basamdi chiqibsizlar. Men shuni aytaman, sizlar kurtlaringni bekitish uchun prezidentimiz, O'zbekiston prezidentini oldida kurtlaringni bekitish uchun kelishgan holda meni O'zbekistonda, O'zbekistonda o'sha Nur TV'mi nima deyiladi? O'sha yerdan meni sizlar tipa o'g'ri mashinik qilib chiqaribsizlar. Esla o'ylamadilaring, mana O'zbekistonda ota-onam bor. Men shu yoshga kirib, hozir yoshim 40 ta bo'lsa, bu yil 41 ga kiraman xudo xolasa. Men biror marta ota-onam yuzini hech qachon yerga qaratmaganman. Biror marta qaratmaganman, qaratish niyatim ham yo'q. Shuni bilinglarki, qo'ni-qo'shni bor, mahalla bor, xalq bor. Ota-onamga qanday qarashadi? Oyog'i uchida ko'rsatishadi ota-onamni. Sizlar o'ylab ko'rdinglarmi bir? O'zlarining kreslolarini qotmaslik uchun tindaq orasidan. Hali kir, virus o'qtaribsizlar sizlar. Yo'q narsadan bor qilibsizlar. Insoflaring bormi sizlar o'zi? Agarda xudo xolasa inshaalloh nasib qilsa, yurtboshimiz agar eshitsa, yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev eshitsa, o'ylaymanki sizlar bilan boshqacha gaplashadi. Shuni bilib o'ylab, bir jonga bir o'lim. Agar meni o'lim shunaq qo'qitadigan bo'lsalar, o'ldiringlar. Mendan keyin boshqasi chiqadi. Uni ham o'tsalar, 5 ta 30 odamni o'tib o'ldirasizlar. Keyin haq ko'tariladi. Haqni o'ldira olmaysizlar. Xalq haqiqatdan yutqizadi yurt boshimizga. Menga juda alam qildi. Quruq to'qmat qilgansizlar sizlar. Men sizlarga любой tomonlama dokazat qilib beraman, gapimga javob beraman. 100 ming pul men olganman. Yana u ukamlar ishlagan o'rtoqlari ko'nidan chiqarib pul tashlashgan kartamga. Buning ham javob beraman. 250 ming puldimi? 11-chi chislo kuni, 11 fevral 2019 yil shotimga jo'natishdi meni. Mana o'sha qog'oz sizlarga. 12 fevral 2019 yil shotimga tushdi pul. Buni ham tan olaman. Daje bankasi kartamni ko'rsatib beraman sizlarga. Agarda kimda kim, mana shu meni ko'rib turganda, mana shu ish bilan, kechirasizlar, qo'pol qilaytaman, razborka bilan shug'ullanadigan inson bo'lsa, marhamat. Men ayb bo'lsam, kallani olib tashlanglar, yoki qamab tashlanglar. Agarda ularda ayb bo'lsa, men yurtboshimizdan so'rayman. Ishdan olib tashlasin ularni. Tashqi ishlar vazirligini ham, posolstvoni ham. Bularni ikkalasi bitta odam. Bular agarda insofi bo'lganda tashqi ishlar vazirligini birinchi o'rinda yurtboshimizga aytardi. Rossiyada shunaqa ishlar bo'layaptikan, xalqqa yordam bermayaptikan. Gruz 200 ni jo'natib berishmayaptikan deb aytishardi. Lekin u o'zini kutini o'ylagan holda posolstvo bilan bitta til topishib, mendan ayb o'qtarishibdi. Endi qaranglar, men bitta sababini aytaman sizlarga. Bitta sabab shuki, meni syomkami, mana shu bo'la shunday ko'tardiki, yer yuzi ko'rdi.
nimaga shu mana даже televizorlar chaqirdi. Ozodlik radiosi chaqirdi, yana nash radio chaqirdi. E men ancha-munchasi chaqirdi televizorga. Nimaga mana mashu ko'rsatgan narsani O'zbekiston televiziyasi ko'rsata olmadi? Nimaga? Nimaga radiolarda chiqmadi mashu narsa? Akigin oradan pashti bir oy o'tayotganda mana O'zbekistonda shunday mana semkam chiqyapti-da, taydan mana yomonlashib chiqyapti. Shu men mashinaga kelganman. U pulni olib ishlatyapman ekan, kelinimga bermayapman ekan. Sizlar o'ylaysizlarmi? Kalalaring bormi sizlarda? Mana ham O'zbekistonga borishim bor, hafta oldi yurishim bor. Men O'zbekistonni sevaman. Agar sizlar xalq sevmasalar, O'zbekistonni sevmasalar, prima aytinglar. Xolos bizga kreslo kerakdir. Endi men hozir ota-onamga nima deyman? Ota-onam men haqimda yomon o'ylamaydimi? Ha, ota-onam nima deydi haqda oldi dedi. Shuni o'ylab ko'rdingmi sizlar? Umuman bittalar ham o'ylaganlari yo'q. Hammalar o'zidan kreslodan ham o'ylagansizlar. Shuni ketib qolmaslik uchun. Agar yurtboshimiz bilib qolsa, shunaqa silliq ketasizlar. Shunaqa silliq ketasizlar. Xalq chapga cho'lar sizlarga. Shu silliq ketib qolganlaringga. Kechirasizlar demani. Ne? Yana sizga ijtimoiy tarmoqlarda kritikalarni ko'rdim. Ulardan bittasi mana Usmon Baratovni chiqargan videosi. Bu mashinada o'lib olib ketayotgan degan yigit o'zini familiyasini aytmayapti. Uni ko'rdingizmi yo'qmi? Shunga bo'lgan endi shu videoga bo'lgan munosabatni ham o'zi aytib o'tsangiz. Endi men to'g'risini aytsam, videoni ko'rdim-u? Shu Usmon Baratov sizni ham tanqid qilgan, boshqa tarafga ham endi o'rtada bo'lganda nima qilsin? Siz shuni qanday qaraysiz? Usmon Baratovga bilishimcha Andijonlik ekan, Vodiydan ekan. Shunga men O'zbekiston xalqiga bir og'zim gap aytaman, mendan xafa bo'lmanglar hozir. Men просто Vodiyli, Usmon Baratov tushib Vodiyli, men ham Vodiyliman-da. Shunga aytaman, men bunday xolos Vodiyda kruq qilib aytayapman. Ichki nimasini Baratovga qaratib. Hurmatli Baratov, Usmon Baratov. Siz Vodiyda tug'ilib, Vodiyda katta bo'lib Andijonda. Lekin Vodiyda Vodiyli erkaklar qanaqa mushkilni bilmagan ekansiz. Shuncha yil katta bo'lgan ekansiz-u, bir haqiqiy erkaklik nimaligini bilmagan ekansiz. Gapirgan gapingizni qarang, spektakl o'ynayaptimi? Ammo biz qadam bilamiz. Haqiqatan bu yashil ichida o'lik bormi yo'qmi? Mosh bu spektakl. Biz Allohdan qo'rqamiz. Spektakl o'ynagani. Siz kallangizni ishlatyapsizmi? Ijroqonda men quruq korrupsiyani ko'tarib reklama qilamanmi sizga? Men O'zbekiston o'zimni O'zbekistonimga tosh otamanmi? Siz o'ylab gapirdingizmi ozgina? Siz gapiryapsiz, dokumentlarni ko'rsatish kerak posolstvoga. Men ko'rsatganman posolstvoga dokumentlarni. Kerakli hamma dokumentni ko'rsatganman. Mani kerakli odamlar topishdi. Dokumentlardan ko'rishdi, hamma yoqda ko'rishdi, mana suhbatlashdi ham. Nimaga siz mana dokument so'rayapsiz? Men sizga iltimos qildimmi, mani syomkaga chiqaring deb, yo bironsa qildimmi? Siz haqqingiz yo'q edi, mani bunaqa tanqid qilib chiqishga. Balki tanqid qilmagandirsiz, balki to'g'ri gapirgandirsiz. Lekin biz spektakl o'ynaganmiz yo'q. Esingizdan chiqarmang. Vodiylilar spektakl o'ynamaydi. Bor narsani bor deydi, yo'q narsani yo'q deydi. Bu esa O'zbekiston xalqi, musulmon xalqi. Men boshqalar yomonlash niyatim emas. Просто musulmon biz o'zbek xalqi shunaqa o'sganmizki, kattalarga gap qaytarma, kichiklarga hurmat qil, hech kimga yolg'on gapirma deb. Men yolg'on gapirganim yo'q deyapti. Hamma yo'q. Ukam o'sha garokada yotuvdi. Ili korrupsiyaga ahamiyat bering, payka bo'lgan qora bo'lib turibdi hamma joyi. Ili xohlasangiz, juda ham ishlamasangiz, o'sha 10-chi-sinf o'quvchini men pasportga kirganman. Bor pasportlar bilan gaplashib ko'ring. Aytib beradi sizga. Men to'g'risi shunaqa alam qilyaptiki, Baratov o'zi Andijonlik Vodiyli bo'lib turib, mana aytadiki, balki u bola deydi, spektakl o'ynayotgandir. Balki u bola tipa Leninoboddan, balki Jalobodda dedimmi, bilmayman, Qirg'izistondan deyapti. Shevasi o'xshayapti deydi. Shevam o'xshamayapti, men Farg'onadanmanmi? Men so'z beraman Farg'ondaligimga, men dokazatam qilib beraman.
Kerak bo'lsa boring Farg'onaga, so'rang meni. Ya kerak bo'lsa uyimga boring. Mana men mana shu yerdanmi? Zator ichmi yo, kondanmanmi? Boring o'sha yerga. Kerak bo'lsa dokazat to'p olasiz o'sha yerdan siz o'zingizga. Gaplarni o'ylab gapiringlar. Eyimni ustiga. Manamki mayli, mana mayli. Sizga bitta savolda. Hurmatli Barotov. Agar sizga dadangiz kelib yomonlasa, siz nima qilasiz? O'z sizni va katta qilgan otangizni kelib yomonlasa, nima qilasiz? Dang'latib qo'yasizmi? Yo tomosha qilib chakka choptirasizmi? U dadam yomonlayapti. Sizni nima haqqingiz bor? Bizi yurtimizni prezidentdan yomonlashga. Ha, xalqni pulini yiyapti prezident. Qilsin ana, o'shalarga aytinglar, menga os. O'zbekiston prezidenti bu yurt otasi degani. Yurt otasi degani xalq ordasi. Bu bizni otamiz. Mirziyoyevda hamma o'zini respublikanskiy teleradio kanallari, gazetalari etamandan kechgacha davlat puliga million-millionlar ketkazib, Mirziyoyevda xalq ozgina qiyan bitta yaxshilini ham pashida masalan fi qilib ko'rsatishadi-yu. Shavkat Mirziyoyev. Biz ishonganimizda Mirziyoyev sayladik. Mana 2 yil bo'ldi prezident bo'lganiga. 2 yil bo'ldi prezident bo'lganiga. Shunchalik qilib qo'ydi. Ifloslardan tozaladi O'zbekistonni. Ha, hali yana 2 yil bo'lsa, yana 3 yil tursin xudo qolasa, O'zbekiston zvezda bo'lib ketadi. Hamma O'zbekistonga qaytadi. Ko'rasiz. Hali o'zingiz yalnas prezidentga, men ham qaytaydi. Siz bizni prezidentni hayotda yomonlamang. Bizni prezidentimiz bizni otamiz. Sizni tishingiz o'tmaydi. Gapingizni o'ylab gapiring, iltimos Barotov. Kechirasizlar meni. Yurtimizni, dalcha yurt prezidenti, yurt boshimizni bemalol yomonlab chiqyapti. Xalq pulini yiyapti, deyapti. Xalq pulini yeb nima qildi? Hozir O'zbekistonga shunaqa bizga shunaqa prezidentimiz vazmojlik berdiki, bemalol chuqur nafas olishga. Men nimaga yurt boshimizga o'ta Shavkat Mirziyoyevga murojaat qildim? Ha, prezidentimizga murojaat. Murojaat va iltimos dedim. Nimaga? Men chunki ishonaman prezidentimizga. Prezidentimizga men ishonaman. Ishonganimda men murojaat qildim. To'g'ri aytdim, xalq qiynalgandan kelyapti dedim Rossiyaga, ishlagani Moskvaga. Haqiqatan hozirgi momentda u Mirziyoyevga ham oson emas. Hamma joyda bitta upravlyat qilish. Hamma yoqda yugurib qarab yurish. Agar hozir ishonyapti, posolstvoga ishonyapti, tashqi ishlar vazirligiga ishonyapti, a bular skriptida yashirincha. Shunday ish uzanishlarni qilib qo'yapti, Mirziyoyev buni bilmaydi. Ay bilsa biladi nima qilishdi. Mana meni yomonlab chiqdi. Mani xalqqa yomon ko'rsatyapti. Agar Mirziyoyev eshitgan bo'lsa, Mirziyoyev ham o'ylayapti, "Ves, hamma o'ylayapti, shu Bahodir haqiqatan pul deb qo'yibdi" deb. Men nima uchun aytdim? Men xalq nomidan shu Gruz 200 deb bespatni qilib beriladi dedim. Men o'zim uchun aytgan yo'q, men o'zim ukamni jo'natib bo'lardim. Endi pasportdan topgan bahonasini qarang. Pul olgan, bir kun oldin. I ertasi bizga kelyapti. Bizga kelib bizdan pul so'rayapti. Men pasportdan pul so'raganim yo'q. Men pasportdan bitta kichkinagina bilet so'radim. Shu ukami samolyotda bir chekkasiga qo'yib, shu Gruz 200 bir chekkasiga qo'yib, o'sha korobka 100 kilo oladi. Uchirib yuborsam O'zbekistonga iltimos edim. O'shanda ham o'zim o'ylamadim men. Shu ukami uydagilarini o'yladim. Bolalarini, ota-onasini o'yladim. Bo'ldi, ukamdan boshqa pul bormaydi. Shu pulni men jamlab turib, o'shalarga yordamga jo'natay dedim. A pasol endi men shu prezidentga qarab gapirganimga endi pasol mendan ayb topdi. Ne to'ka pasol, tashqi ishlar vazirligi ham ikkalasi birgalikda. Esanda odammisan o'zi? Sen insofli bugun? Xalq tomon bo'lsan. Men hayron qoldim. Tashqi ishlar vazirligiga biroz menga telefon qilmadi, biroz men indamasdan shunday pasoldan dega o'rib turib, mani ustimdan shunday jalba chiqarishibdi. Kimdir ishonar gapimga, kimdir ishonmas. Bu hammani o'zini qo'rqishi. Lekin men bor gapni gapiryapman. O'sha kuni men chiqargan syomka bu xalq uchun gapirdim men. Xalqqa yordam bersin deb. Gruz 200 deb bisplatni qilib bersin dedim. Men o'zim uchun tem uchun gapirganim yo'q.
İçeri kiçkine özüm için soğuk ver ama bu ucuz bir yerde nemiş kılaz. Profesör Skegan Partiz mi gördüm ama soğuk. Kılıçdın ki inyansız, antipatne odamsız, Mercedes'te o kilisi de bitiriyor. Birinci görüp hayvan kolumu soğuk. Mercedes'te hani şunu uzun yorgulu kırgızı mokçuman da evde işlersiz, nemiş kılarsız, Mercedes özüz iki mi yok mu? Ben taksiyle işleyim ben. Moskva'da taksiyle. Это машина, машина, как аренда машина. Мерседес аренда с выкупом. Лизинг. Лизинг. А, так. А, лизинг. Бу машинаны таксиде ишлейман, пулду йыгып, оша түшкөн пулдан лизингге төлөйман. Машина секин-секин-секин-секин. Агар вактыда пул төлөсөм, машина 3 жылдан кийин менге болот. Менге калат ушул машина. А демек кандай сизге O'zbekiston fuqarosiga mashina beradimi? Yo'q, men O'zbekiston fuqarosi emasman. Ha, O'zbekiston fuqarosi emasman? Yo'q. Men grajdanin Rossiyaman. Men grajdanin Rossiya bo'lgan bilan men O'zbekiston bilan birgamanman. Men O'zbekistonda Farg'onada tug'ilganman. O'sha yerda kindik qonim to'kilgan. Men O'zbekistonni hurmat qilaman. Men O'zbekistonni to'g'risi sevamanda. Mani yurtim. Men o'sha yerda katta bo'lganman. Men o'zim batta o'siman, yuragim yotdi. Ben bak ki yaman, asosan şu grajdansı oluşmayan sebebi normal işler. Normal işler, pül topu, gelecek de kılış. Yaşırı iş de işler. Yaşırı iş de işler, pül topu, şu gelecek de kılış. Şu tabi, hatta pül topu, Uzbekistan'da mesela 100 otu oluş. Yette hem şu, bolların kıynelmasıydı. O zaman öyle sayıldı, Uzbekistan yok bir Rusya'da. O da acıra çıkıyorum ama. Acıra çıkıyorum ama, o zaman günde uzun yakıyorum ama. O zaman şu, ertalab ishga, kechasi uyga, kuniga shunaqa manda. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki, bu hamma hozir muhokama bo'layotgan har xil SMIlarda, saytlarda muhokama bo'layotgan bir katta mavzuga o'ylayman, qanaqangidir yondashib, yoritib beroldik deb o'ylayman. Agar yana qanaqangidir savollarni bermagan bo'lsam, bemalol kommentariyada o'z fikringizni yozishingiz mumkin. Hammalardan ushbu video haqida o'z fikringizni kommentariyada. Har bir kommentariyani o'qiymiz. Albatta bu videoga like, qo'ng'iroqcha, podpiskani bosib qo'ying. Slavlan Rahmon Rustam edi. Abu Xotir aka, o'zingiz gaplaringiz bo'lsa aytib olishingiz mumkin. Hammalaringizga katta rahmat, meni tinglaganingiz uchun. Men o'ylaymanki, xalq nima deb o'ylasa o'ylasin, men haqimda, lekin men xalq uchun so'raganman shu hamma narsani prezidentdan. Agar prezidentimiz shu hammasini eshitsa, to'g'ri to'g'ri hammasini chaqirib, hammasi bilan gaplashsa, shu tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston posolstvosi Moskvada posolstvo bilan gaplashsa, men juda xursand bo'lardim. O'ylaymanki, xalq ham xursand bo'lardi. Keyin men prezidentimizga aytmoqchi edimki, Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda qoni qaynab yotgan xalqqa yordam beraman degan o'qimishli yosh yigit qizlarimiz juda ko'p. Juda ko'p, ishoning meni gapimga. Ularga faqat ko'tarilishiga to'sqinlik qilishyapti. Almashtiring posolstvoni. Tashqi ishlar vazirligini almashtiring, sizdan bekitishyapti. Qo'ying yoshlarni. Qo'ying, kelsin Moskvaga, posolstvoda ishlasin, tashqi ishlar vazirligida ishlasin yoshlar. Xalqqa yordam berishsin. Cho'ntaklariga emas, faqat xalqqa yordam berishsin. Iltimos sizdan. Lekin qattiq gapirgan bo'lsam, uzr hammalaringga. Katta rahmat sizlarga eshitganlaring uchun. Xayr vatandoshlar, ko'rishguncha.